Combina, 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 combina
Thank you.
kötek öğretmen. Teşekkür. Kötek öğretmen, hürmetli yurttaşlar davramız devam etti. Yana bir bara hürmetli kelin okuyomuzga bugün akşam mübarek olsun deyimiz. Şimdi biz daha etimiz isek şiirlerimiz köp, monologlarımız köp. Gelin ki davramızın vaxtını onçalik köp uğurlap oturuş niyetimiz yok. Şundayken davramızda tabriklerimiz var. Ve cüdeyen bisiyor. Davramız mobaynada barça barçasını karşı olup ülgürüşümüz kere gelmedi. Şundayken davramızın vaxtını köpem uğurlamagen xolatta tezkorligile tabrik otuligilerimizni dil kutlovlarımızni karşı olışta devam etmez. Davramızı badim aydanıge yüksek kemal ihtiram ile İhtiyor akamızı sırdaş sınıftaşları ham bütün özlerinin samimi tabrik otuligileri dil sözleri bilan taşrif buyuruşken davramızga Babaxon akamızı hamda Habib akamızı birgalikda taklif kılamız. Ushbu insonlarimizni kelin kuyovlarimizga qilgan qolaversa har ikkala sulolaning sohibi sohibalariga qilgan qalb so'zlari bilan o'rtoqlashamiz. Boboxon aka marhamat qayerdasiz Habib aka? Kelinglar, sizlarni birgalikda davramizni bali maydoniga mikrofonimiz qarshiga taklif qilamiz. Qolaversa hurmatli yurtdoshlar, davramizda tabriklarimiz ko'pligi bois dil qutlovlarimizni qo'shaloq tarzda qarshi olamiz. Bu hozir yana bitta chiroyli tabrik so'zimiz. Kelinimizni bobojonlari, G'afor bobomiz Qobulov ham ayni damda ushbu faizli koshonaning aziz insonlari qatorida borlar. G'afor bobomizni ham davramizga taklif qilamiz. G'afor bobo marhamat. Bor bo'lsangiz agarda qimmatli 2 daqiqalik maqtiza emasdan davramizni badiiy maydoniga qadam ranjida qilishligingizni iltimos qilib so'rab qolamiz. G'afor bobo bormiz davramizda Qobulov. Kelinimizni bobojonlari marhamat. Keling davramizga. Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar, do'stlar, qudolar, andalar. Vaqt to'yining baxtiyor qatnashchilari. Mana bugun Navro'zlar hamda Jumayevlar xonadonida katta to'y, tantana, shodiyona. Buning sababchisi mana qizimiz hamda mana kuyovimiz ko'rib davraning ko'rkiga ko'rpa shodirdilar. Mana shu fursatdan foydalanib bu kala yoshga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Kelajakda ota-onasi orzu etganidek juda bir ajoyib oila qursinlar. Bahodirjon to'y muborak bo'lsin. Bu ishi va xudolar uyiga beshik olib borish hammamizdan nasib ro'zi aylagan bo'lsin. Teşekkür. Salomat bo'ling, sağ bo'ling. Samimiy va ezgu tilaklar bo'lsin ham yo'ldosh bo'lsin deymiz. Davramizni davom ettiramiz, hurmatli yurtdoshlar. Davramizda tabrik tilaklarimizni, dil qutlovlarimizni qarshi olishda davom etamiz. Davramizni badiiy maydoniga Chaman opamiz borlar, boqcha muallimasi. Chaman opamizni taklif qilamiz. Yo'llarda Ramma ayamiz ham borlar. Jayxunobod ko'cha ayollari nomidan ushbu insonlarimiz bugun davramizda chiroyli tabrik o'tuvlaringizni, dil qutlovlaringizni yo'llab qo'yadilar. Kelinglar marhamat. Chaman opa, Ramma aya. Bormilar ushbu insonlarimiz davramizda? Kelinglar. Falak chaqsa qo'shlarda chaqmoq, tog' chidamas ayol chidaydi. Eng og'irdar deydilar to'lg'oq er chidamas ayol chidaydi. O'g'ing demas demas sira oh kar umriga kelsa ham zamon. Farzandlari chekar bo'lsa oh kimdir chidar chidamas ayol. Assalomu alaykum bolam barish kelibsiz. Sizga ham bugungi oqshom muborak bo'lsin. Hay hay ilan jon ilan. Ilan qiz yor yor. Xudo miyassar qilsa to'ying bugun yor yor. Yig'lama qiz yig'lama. To'y seniki yor yor. Pahlavandek vafadar, yar seninki yar yar. Assalamu aleyküm, hürmetli mehmonlar, mezbonlar. Mana bugün Jumayevlar oilasi da en quvonchli, en tantana kun. Men şu fırsattan faydalanıp, mana şu oilaga uzoq umur, sihat, salomatlik, porloq kelajak tilayman. İlohim baxtli bo'linglar. Uvali juvali bo'linglar, o'zlaringizdan ko'payinglar. Yaxshi kunlaringizning ishtirokchisi bo'laylik. Sanavar ukajon, senga kuch-quvvat tilayman, baxt tilayman. Mana shu ko'zing oq qorasi ikki farzanding iloyim baxtini ko'rish har doim nasib qilsin. Umring uzoq bo'lsin. Bosh qosh bo'lib mana shunday kechaga bizlarni taklif qilgan ekansan. Boshimiz osmonga yetdi. Umrlaringiz uzoq bo'lsin.
Mana shunday baxtiyor kechani har bir insonga muyassar qilsin. Mana shu arzimagan sovg'amni taqdim etaman. Rahmat, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Let's go. Teşekkür, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Samimiy va ezgu tilaklar sizga ham yo'ldosh bo'lsin deymiz. Yana bir bora aytadamda o'zlarini baxtli sal oqshomlarini qarshi olib turgan hurmatli kelin va kuyovlarimizga bugungi oqshom muborak bo'lsin deymiz. Davramiz davom etar ekanmiz. Yana bitta chiroyli tabrik so'zimiz bor. Davramizda Bahodir akamizni boshliqlari bor ekanlar. Odiljon akamiz Xoliqov. Odiljon akamiz Xoliqov bor bo'lsinlar. Davramizni badiiy maydoniga mikrofonimiz qarshisiga taklif qilamiz va chiroyli tabrik o'tkazganlarimiz aynan ushbu insonimizdan tinglaymiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat rais bo'lsangiz bilan uchun. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun ajoyib kun. Navro'z qahvaxonasida, xonadonda, Jumayev qahvaxonasida yaxshi kun. To'y tantana. Bahodirjon, to'ylaring muborak bo'lsin. Oilam nomidan, xalqim nomidan tabriklayman. Doğum yaşı kumdursun tüyünler. Seni hem anlaşımda tüyüm olay versin. Kuda baba tüyüm olay versin. Kapanın. Doğum anlaşımda tüylerden boşun çıkmasın. Rahmat reis bana söz bir açın. Ardına sağlamızdan bakar etkin olunlar. Teşekkür, salomat bo'ling. Sovg'a arzim edamiz. Sovg'a juda ham bir aziz edigan sovg'a. Keling, kuyovlarimiz yaxshi kunlarga xizmat qilsin deymiz. Va davramizni davom ettiramiz. Davramizni vadiy maydoniga Zulfiya opamiz Yaxshiyeva borlar. Bugun aynidanda sinfdoshlar nomidan bugun ushbu koshonaning faizli mehmonlari qatorida mehmon bo'lib turibdilar. Marhamat qilib davramizga Zulfiya opamiz Yaxshiyevani ham taklif qilamiz. Keling, kuyovlarimiz sharafga talgan qalb so'zlarimizni aynan ushbu insonimizdan tinglaymiz. Zulfiya opa bormiz davramizda. Tonglar oftob bo'lib porlagan, meni yurak tomon chorlagan. Bahor bo'lib yashnagan chaman dunyodagi eng go'zal ayol. Jilvasida jonlanadi jon, beshikida beshikda jahon, poyda rizq qo'llarda nom, dunyodagi eng go'zal ayol. Bu borliqning sof durdonasi, baxtli farzandlarning onasi, sulum siymolar yagonasi, dunyodagi eng go'zal ayol. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat, sizga ham bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Teşekkür, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Samimiy va ezgu tilaklar o'zingizga ham yo'ldosh bo'lsin deymiz. Va hurmatli yurtdoshlar, davramizni eng go'zal onlariga yetib keldik desak, mubolag'a bo'lmasa kerak albatta. Bitta oilada o'sib, ulg'ayib, voyaga yetgan va bugun opajonlarni baxt to'yi bilan muborakbod etib, opajonlarga o'zlarining hurmatlarini, e'zozlarini, ehtiromlarini yo'llash ilinjida bo'lgan yana bir aziz insonimiz keldimizni ukajonlari Umidjon bugun keldimizni o'zlarini opajonlarini baxt to'y bilan muborakbod etish ilinjidalar. Marhamat qilib Umidjon, marhamat davramizga qadam ranjida qilasiz. Va Umidjonni qo'llardan bugun opajonlari to'yga tayyorlab chiroyli guldastalarni qabul qiladilar. San'atkorlarimiz jamoasidan to'yga tayyorlab bitta chiroyli musiqalar sadosini berasizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Musiqamiz tayyor bugunga qadar Latofat opamiz borlar Ibodova. Ushbu insonimiz bitta chiroyli tabriklarni yo'llab tursinlar. Latofat opa qanisiz? Keling marhamat, davramizga taklif qilamiz. Ibodova. Chiroyli tabriklarimizni qarshi olamiz. Bunga qadar mana shu Umidjonni o'zi so'ragan qo'shiq tayyorlab turamiz. Keling Latofat opa. Keling. Faqat iltimos qilamiz, davramizga iloji boricha tezroq qadam ranjida qilishingiz. Ha,
yaşaydı Özbek. Assalomu alaykum aziz davramız qatnashchilari, qudajonlar, opa-ukalar, aka-singillar, hamma-hammangizga bugungi kun muborak bo'lsin. Xonobaxon, xonadoningizga qadam qo'yotgan qizimiz Azizaxon kelin emas balki qiz bo'lib kelsin. Muborak bo'lsin. Ko'zingizdan hech qachon yosh to'kilmasin. Tugilgan yoshlaringiz ilohim quvonch yoshlari bo'lsin. Nabiralaringiz ko'p bo'lsin. Bilanchakni tepratib, qo'llaringiz charchasin. Allalarni aytib, og'zingiz doim choydan qolmasin. Keningiz choy damlab charchamasin deya. Barcha-barchangizga ushbu kun muborak bo'lsin. Kelinjonimiz bilan kuyovimiz uzoq umr ko'rsin, sog'-salomat bo'lsin. Yaqinlariga doim ana shunday kelin salomlar qilib xizmatlar qilib yursin deya jamoamiz nomidan olingan kichkinagina sovg'amizni qabul qilasiz. Ilohim hech qachon ko'zingizdan nam ko'rmang. Berahmat, salomat bo'ling. Doq chapalar charchamanglar. Sizlarga ham to'ylar muborak bo'lsin. Davramizni davom ettiramiz. Va boya e'lon qilganimizdek kelinimiz Zukajonlari Umidjondan kelinimiz chiroyli to'yona tuhfalarni qabul qilib oladilar. Marhamat, to'yona chiroyli musiqalarimiz. Umidjon uchun. To'ylar muborak bo'lsin. Kuyov bola marhamat. Kelinimizni davramizga olib tushasiz endi. Çoğuyla karsiyelerin karsına tutturamız ha. Yoşuna bak durusun. Yüzdağ olmazdı, hiç böyle yakam. Sen yok edin hanıda. Gönlüm taskın tapadım. Güzel apam yanda. Bugün uydan apam gider. Yav yav ben, yav ben. Elkeste ufadım. Hem de namur. Shu Umidjonni ham baxt to'ylariga Allohim barchamiz o'ynab kulib yetkazsin. O'zimiz kelib birgalikda xizmat qilaylik deymiz. Lekin davramiz sovib qolmasin. Chiroyli qo'shiqlarga navbatni havola qilamiz va hozir davramizni badiiy maydoniga ajoyib so'z, ajoyib san'at uchun, dilbar navolarimiz uchun, xalqimizning, elimizning qalbidan o'zlarining jozibali kuy qo'shiq navo aliyorlari bilan chuqur joy egallab ulgurgan yana bir ajoyib iste'dod sohibi. Xushovoz xonanda Soyibjon To'xtayev davramizni qo'shiq mikrofoni oldida qarshi olamiz va barcha-barchalaringizni davramizga shou qo'shiqlarimizga go'zal raqslar tomon chorlab qolamiz. Bugungi qo'shiqlar faqatgina sizlar uchun. Soyga keling marhamat. Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari, til egalari, aziz sinfdoshlarim, mana shu yerda turibdilar. Bu kelinimizning
ota onalar, mening albatta 11 yillik birga o'qigan jajji bolalikdan toki voyaga yetganimizcha birga o'qigan sinfdoshlarim, Bahodir, Gulnoz. Ularning mana bugun yaxshi kunlari, to'yi. Mana shu sinfdoshlarim nomidan, oila a'zolarim nomidan, qolaversa kela bilmagan sinfdoshlarim nomidan bir kishi yoshga uzoq umr, sihat salomatlik, oilaviy tinchlik. Besh kunlarda o'g'illar qizlar farzand bersin-u, besh kunlarda to'g'ri o'tirish nasib bo'lsin. Qo'shiqlarimiz, yallalarimiz qo'ldan kelgancha albatta sizlar uchun marhamat. Sinfdoshlarimizni davraga taklif qilamiz. Tamamlayız, davet ediyoruz. Asirim bir nama, oyan bir kesem girifte, avram girifte, avram asirim ama. Umurumda gezmerim gül gülse, avur sayrına. Bakın, tamamlayız, davet ediyoruz. Fesli bahar, üstte gül gül olmaz. Gül gülse seyrine, el bulmasa yaman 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 yaman. Get down, get down, get down. Allah, the answer is